uch asosiy sabab Rossiyadagi mingga yaqin o'zbekistonliklarning hayotini saqlab qoldi. Nimalar va qanday qilib? Birgalikda ko'rib chiqamiz. 10 milliondan ziyod migranti bor Rossiyada har yili 1%, ya'ni minglab insonlar turli baxtsiz hodisalarning qurboni bo'lishadi. Har yili Rossiyadan Markaziy Osiyoga 7 mingga yaqin muhojirlarning jasadlari yuboriladi. O'zbekistonliklar Rossiyadagi migrantlarning eng katta qismi ekanini hisobga olsak, bu raqamning 10% ga yaqini o'zbekistonliklar bo'lishi ehtimoli bor. 2019 yilda 308 nafar, 2020 yilning 10 oyida 568 ta o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining jasadlari migratsiya agentligi orqali vatanga qaytarilgan. Bundan tashqari tahlilchilar yaqinlari tomonidan mustaqil yuborilgan 200-chi yuklar bilan bu son mingga yaqinligini aytishadi. Uch asosiy sabab migrantlar uchun ehtimoliy kulfatlarning oldini olmaganida bu ko'rsatkich bundan ham ko'p bo'lishi mumkin edi. Koronavirus infeksiyasi keng tarqalishi xavfi munosabati bilan Rossiya ko'plab davlatlar qatori O'zbekiston bilan ham aviaqatnovlarni to'xtatdi. Karantin cheklovlari ishsizlik, iqtisodiy tanglikni yuzaga keltirdi. Chorasiz migrantlar vatanga qayta boshlashdi. Rossiya hukumati bu vaqtda mamlakatda bo'lib turgan mehnat muhojirlarini dastaklash va balki ularni ushlab qolish uchun ham ularning migratsiya hujjatlarida yengilliklarni joriy qildi. Rossiya prezidentining bir qator farmonlariga ko'ra 2020 yilning 18 aprelidan 15 dekabrigacha 3 bora mehnat migrantlarining mamlakatda vaqtincha bo'lib turish muddati avtomatik ravishda 2021 yilning 15 iyuniga qadar uzaytirildi. Hujjatlardagi bu yengilliklar o'z-o'zidan muhojirlarni juda katta ko'ngilsizliklardan asrab qoldi. Nolegal migrantlar har 3 oyda migratsiya varaqasini yangilash uchun Qozog'iston chegarasiga borib kelishdan qutildi. Bu o'z navbatida har yili kuzdan bahorgacha oylab davom etadigan ketma-ket yo'l transport hodisalarining oldini oldi. Qish mavsumida muzlagan yo'llardagi avtohalokatlar, ayozli kunlarda nosoz eski avtobuslarda migrantlarga to'la avtobuslarning yonib ketishi kabi baxtsiz hodisalar kuzatilmadi. Shuningdek, chegaralar yopiqligi bois O'zbekistonga, Rossiyaga avtobus yoki yengil mashinalarda 5 kunlab yo'l yurishlar bo'lmaganligi sababli yo'lovchi muhojirlarning jonini saqlab qoldi. Rossiyada 2020 yilda yo'l transport hodisalari o'tgan yilgiga nisbatan kamaygan va ular oqibatida qurbon bo'lganlar soni 5% ga qisqargan. Bu ko'rsatkich yo'llarda harakatlanayotgan 900 dan ortiq insonlarning hayoti saqlanib qolganligini bildiradi. 2020 yilda Rossiyaga kirib keluvchi chet elliklar soni koronavirus pandemiyasi tufayli keskin qisqardi. Pandemiya tarqalishi xavfi ortidan yirik qurilish obyektlarida ish to'xtadi, oshxonalar yopildi, xizmat ko'rsatish sohalari faoliyati to'xtatildi. Iqtisodiy inqiroz ishsiz va pulsiz qolgan migrantlarni o'z vatanlariga qaytishga majbur qildi. Buning ortidan yangi muammolar yuzaga keldi. Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari ketgach, ko'plab qurilishlarda ish to'xtadi. Korxonalarning faoliyat ko'lami keskin qisqardi. Bundan muhojirlar iqtisodiy zarar ko'rgan bo'lishi mumkin, ammo ular olgan eng katta foyda hayotlarining omon qolganligidir. Har yili sovuq tushishi bilan vagonlarda yashayotgan o'nlab migrantlar qo'lbola isitgich moslamalaridan o't chiqishi oqibatida tiriklay yonib ketishi, qor muzli kunlarda qurilish obyektlarida balandlikdan yiqilish, tomlarni qordan tozalash vaqtida sirpanib tushib ketish kabi baxtsiz hodisalar kuzatilardi. Bu yil ularning kamayganini Rossiya Favqulodda vaziyatlar vazirligi ham tasdiqladi. Dunyoda koronavirus tarqalgandan buyon virus tarqalishi va qurbonlar soni jihatidan Rossiya eng yuqori o'rinlarda turibdi. Bugunga kelib mamlakat bo'yicha 4 milliondan ziyod kishida COVID-19 qayd etilgan. 2020 yilda mamlakatda jami 2 milliondan oshiq kishi hayotdan ko'z yumgan. Bu o'tgan yilgidan 323 ming kishiga ko'p. Aprel oyidan dekabrga qadar koronavirus aniqlangan 160 mingdan oshiq kishi vafot etgan. Ularning 95 mingga yaqini aynan koronavirusdan o'lgan. Inson hayoti uchun shunday bir xavfli vaziyatda migrantlarning katta qismi bu balodan chetda saqlanmoqda. Ular karantin cheklovlari sabab chegaralar yopilishi bilan vatanlariga qayta boshlashdi. Karantin joriy etilgandan buyon xorijda qolib ketgan jami 400 mingdan ziyod o'zbekistonliklar vatanga qaytarilgan. Yana 600 mingga yaqin o'zbekistonliklar Rossiyaga keta olishmayapti. Rossiyada ishlagan va ishlamoqchi bo'lgan qariyb jami 1 millionga yaqin o'zbekistonliklar balki o'zlari ko'p ham e'tibor qilmagani holda vatanda jon saqlashmoqda.
Ayni paytda esa rasmiy raqamlarga ko'ra Rossiyada 1,5 millionga yaqin o'zbekistonliklar mehnat muhojirligida. Mamlakatda pandemiya bilan bog'liq vaziyat tobora yumshab borayotgani hisobga olinsa, ular virus o'chog'ida qolib, hayotlarini asrab qolishdi deyish mumkin. O'zbekiston fuqarolari ko'p o'z kunlarini ko'rishga, o'zlarini asrashga, bu hayotda yashab qolishga jon jahdlari bilan harakat qilishyapti. Hukumatda ularga yordam berishga, qo'llashga, muhojirlikda baxtsiz hodisalardan asrashga imkon bor. Bu imkon o'zbekistonliklarni vatanda ish bilan ta'minlab, Rossiyaga ishlashga ketishga yo'l qoldirmaslik.